Имсола бо нозири минтақавӣ Синаабдулло Нусратулло як автомобил, 500 сомони дигар, як тилло. Ҳокимон, халқ як поддержка кунед. Як бор. Амин. Ҳазор як бор. Як маис Рашадов! Раҳмат, раҳмат шумо ҳама, ҳамаи шуморо бо як бори дигар хушомадид мегӯем. Шукронаи Аллоҳ мегӯем, то ҳамин хел рӯзо расидем. Ғайрат палвон, Aynoyi Sharituz. Nurbek palvon, birinchi maydon. Yakani ustidan bir bo'xcha 100 so'm puli bor, Xudo iqbol bersin. Allohu akbar. Qarshingizda mana shu ikkita Yahyo polvon, Yusuf polvon o'zlarini VC chempion bo'lgan. Ikkovini ustida 50 somon puli bor. Amin, Allohu akbar. Bor, oling. Bu orqaga bo'lmasa qo'yilmaydi. Davrada palvon olishyapti. Orqaga bol qo'yamiz. Men qancha yoqqa borsam, shuncha izimdan kelasan. E bachoy ana men dehay dehay xokak то respublika raftaga chempion shida omadagan. Haminara amjada shunos kelmi? Yagona xod nametini. Destek, destek, evet. Hoji buva, kim shu jipdan bu yoqqa. Hamma jipdan bu yoqqa o'tdi. Halol! Jipdan bu yoqqa o'tdi. Halol! Hep jipdan. Arishta aqib gidari. Sudya zayn takam. Hozir G'ayrat shu yerga o'tiribdi, seni qo'yaman. Bo'ldi. Sudya zayn takam. Ey o'rtoqlar, mana bu skuterda kaliti yo'qolibdi. Kimniki yo'qolgan bo'lsa, men kelsin mening qo'limda. Katta katta polvon kelinglar, katta. G'ayrat polvon. Aynohi Sharitov. Bir kes sultonim. Furqat. Her Tursunzoda. Boloynava yamboqcha satsama bul Xudo ko'rsatdi. Allohu akbar. Chinaldoring. Oybek polvon. Aynoyi Sharitov. Abdurahmon polvon. O'sibek. Ay 50 solagin Zohir Qabadyon. Mehmonlar az dur omadagi. Ana men stol xoli. Biri bishni ichida. Palvonlar mehmon palvoni. Ay dur omadagi, ay o'zbek, ay O'zbekiston palvon omadagi, ya 15 kasal. Bu birodarcha O'zbekiston, Tojikiston qati go'shtingina. Palvonlar kalon kalon be, solim bisaray. Avtomobil дорим, super tovoq дорим. Hammasi дорим. Hami Sherbachoy deya haqiqat odamlar saxiy hamisha jamshidagi. Buying, kambudines, любой tomondan kelam jamoa. Og'aylar, shu Oltibay akamiz Muhammadjon nevarasi bilan kelyapti. Shu yigit ham ulg'ayib katta polvon bo'lsin, to'ylar bersin, elga tomosha bersin. Amin, shu ham niyatlarini Xudoyim amalga oshirsin. Allohu akbar. Davar. Davar 2. Inoma ki davar ekan? Nur Muhammad. Sizdami? Man mana. Giring. Necha? Gir. Kelyapti. Xudodan nima niyati bo'lsa niyat qildi. O'g'il qizi ko'p bo'lsin, shunday to'ylar bersin Allohu akbar. Ey o'rtoqlar! Go'shtginida bu go'shtingizni beramasdi. Barami moyam o'zbekni. Palvoni kalon kalon. Beyleja. Og'abek qani? Oybek qani? Rahmatullo qani? Hoji qani? Beyja. Qani bu Yangiobod City bitta qarsak. Bu bir maysra qo'yinglar, bu nima degan gap? Ağaylar Iskandarov Xo'jayer akamiz bir nevarasi bilan kelyapti 100 so'm pul bilan. Shu nevarasi ham ulg'ayib katta polvon bo'lsin, elga shunday to'ylar bersin Allohu akbar. Palvona Yangiobod. Mana shu bugungi kunda o'rtoqlar, tan olish kerak, mana Shartiz Xabadiyon Beshkentni orini himoya qilib kelayotgan shu bugungi Yangiobod setini yigitlar. Shu Hut. Quvonchbekni urgan, Quvonchbekka zadagi palvon. Ağaylar shu Norli Olloyor akamiz o'g'li 50 so'm pul bilan kelyapti. Shu bachchani Quvonchbek bilan olishga palvon. Origa mana akasi ketdi, keling. Ey o'rtoqlar, mana davrada Hoji Akbar palvon. Hozirgi kunda shu Shartiz Xabadiyon Beshkentni orini himoya qilib kelayotgan palvonlar. Keling, mehmonlar aziz, ber. Mana davrada palvonlar Shahrituz Biromov. Kasi Hoji ishtagi. Qani digari? Faqat armoni narsamiz. Og'abek kim al? Ağaylar Norli Ravshan aka 50 so'm pul bilan kelyapti. Xudodan nima niyati bo'lsa yetkazsin Allohu akbar. La qo'lini kalon. Sevachor. Ya buxcha. Sat so'm bilasa Xudo ko'rsatdi. Allohu akbar. Ana kumshi. Qani Og'abek. Og'abek palvon bu. Og'abek ichami. Ey qafoshadi, nima bor degan, ey. Bishi. Yaxshi do'stlar, bishi bishi. Oybek. Ve mardim go'shki. Ilhomiddin Palvon. Aynohiy Rashkovaday. Kasib yarabi, ya qarsagami bachama, ya maisraydigan. Ey hofizo, shuma piyosh namodem amca. Maisramega Muhammad Xovi. Xafa shavim, mayli, xafa shavim. Mayli, xafa shavim. Mayli, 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 xafa. Mayli, xafa shavim. Xafa shavim. Mana buni. Chi nom do'stim? Ey bacho, xafa shavim. Aqibtar ey basho, aqibtar bestin ey. Aqibtar bestin. Ha, xafa shav. O'tirsan. Rajabali. Rajabali. Sardor Palvon. Annohiy Sharituz. Soro Palvon. Annohiy Ozil Yolon. Boloynova. Ya buqcha sat somon. Xudo xohlasa Allohu akbar. Ağaylar Sodiqov Muzaffar ukamiz 1000 so'mlik bo'xcha bilan kelyapti. Qo'shqarda, Qo'shqarda o'g'illar bersin. Amin. Qani Ilhomiddin Palvon qani? Ilhomiddin Aylash bu. Hoji Akbar bu yoqqa. Hoji bu. Ilhomiddin bu. Hoji Meshan. Hoji. Oybek qani Oybek? Hikmat kuzaba Hikmat. Shodman aka Hikmat qani? Ey aka, polvonni orqasidan kelmang, ey aka. Ilhomiddin. Ayrash. Chaqiring Hikmat. Bir şey. Nima qat'iy? Xatini megirma. Bes. Og'abek ijob yo'q. Xafa ijob yo'q. Mayli. Uni qo'ydim, unisini. Og'abek ijob yo'q. Mayli, qattiq bir qira hozir hikmat bermayman. Mayli. Og'abek bo'ladimi? Regaldan. O'tir. Endi xafa mehmonlarga ma'rifat iltimos ishim. Men dedim hammaton mehmon palvoni zo'r omadagan men. Ey o'rtoqlar quloq sol. Og'abek palvon Shahrutuzdan bir qarsak bo'lsin. Nima bu qarsakmi bu? Bo'lmadi bu. Sizlardan so'ragandan qayta maestro desam shu arab ikkita piano artist yaxshi. Artistlar ichib olgan yo'qmi? Rahmat. Jo'rabek palvon. Yo'q, mana. Endi bu. Xafa shabek, xafa. Az shoshmay tur, hozir. Orqaga. Orqa. Iltimos. Mayli, qo'sh tur hozir. Halo. Mayli, qo'sh tur hozir. Halo. Bo'ladimi? Vesim yo'qroq. Necha 80 kilo vesim bor. 70 kilo. Buni vesini men bilaman, 74 kilo. Bu 4 kilo ves farq qilmaydi. Mana shuni bilan qo'yaylik shuni. Xudo iqbolini bersin kerak. 5 kilo. Kel o'tir, bu baxt bu bir nima. Ey o'rtoqlar, halol. Halol. Jo'rabek palvon, ay shahri Tursunzoda. Solomino. Go'shka, olinadi. Solomino. Ya tilla, ya buqcha. O'rtoqlar, mardim go'shka. Hofiz palvon kerak bo'lyapti. Hoji, 20 yoshdan pastini qo'ymang endi. Bo'ldi, tamom. O'zbekistonda qancha kelgan? Shuni yengilib kelgan. Chiqaman, tamom. Endi tamom. Chaqra turing, zo'r bo'lyapti, hoji. Siz chaqra turing. Men bir tashlab. Ko'z, hoji, ko'z. Kalın değil. En mayda tamam. Muhammed Palvon. Hicap peşimandan nabi. Hozir ay haftada 80 kilo tavoq beraman. Nechi bo'lsa odamada. Rajabali. Каси дуо гирифта биёрам, судья нигоҳ дор, палвоно. Jaloliddin palvon, Aynohay Vash. Fathiddin palvon, Aynohay Nurobod. Farruh polvon. Furqat polvon kutyapti seni, kel. Amca berdi. Bu yerda tovoq ay 70 ta 80 kilo tovoq qo'ymadim o'zi. Shuma tamom, shuma. Mana pishini, dajjal pishini. Har dutan. Giriftin, har dutan buramadim, mardina. Им maydoni Aliya. Eja juragi nadora. Buruki qahvarang. Rais hozir yakım shami varam badi. Yakım to bishini. Bishini, bishini. Ey sherbacha xokak. Ino saxiy odamlar saxiy. Ey mardum go'shka. Ay 70 kilo to 80 kilo. Yakın tovoq partofdi mana Ilhomiddin pahlavon. Ay nohiyai Rasht girib. Halil pahlavon ay Hisor talab qil. Bishini. Bola inama. Og'aylar Ahmedov Nurxon ukamiz 100 so'm pul bilan kelyapti. Shu kishiga ham duo qilingizlar. Nima niyat bo'lsa niyatiga yetsin. Soliminov. Yo Chori Sarka. Yo Buxcha. 200 so'mini degan Xudo xohlasa. Yo Maestro Shani. Rejab Duta. Ay 70 kilo to 85 kilo taraqqi deyim. Berja. Mana partotdi. Degan maydonchida nest. Nemiz yo'q dog'ilmaydi. Kasi gira-gira. Ay 70 to 80 maydonlashama. Og'aylar Karim Eshbur akamiz 50 so'm bilan kelyapti. Shu kishiga ham bir duo qilaylik. Nima niyat bo'lsa niyatiga yetaversin. Mardim go'shka. Taraqqi duyum. Ay 70 to 85 kilo. Partofni ina bardosh. Abdulhamid pahlavon. Ay Fahramon. Harihu Davlat pahlavon. Nohiyai Nosir Xisrav. Shahrituz, nohiyai Shahrituz. Bola inoma. Ya 1000 so'm tilla. Ya buxcha. 200 so'mini degan Xudo ko'rsatdi. Ya maestro shara. Hey! Abdumalik Palvon. Bovar ino. Abdumalik Palvon. Giri. Ey mardim go'shka. Tilhoma. Ana kun ay 90 to 100 kilo. So'nggi so'nggi. Tamam bemori mana git. So'nggi so'nggi. Og'aylar Toshmatov Siroj ukamiz 50 so'm pul bilan kelyapti. Xudodan nima niyati bo'lsa niyatiga yetaversin. O'g'il qizi ko'p bo'lsa shunda to'ylar beraversin. Allohu akbar. Halol. Nurullo palvon. Go'shka. Qafo. Qafo akun bacho qafo. Ara go'shting akun ay. Umarjon Rasulov bilaman. Ya qarsak. Ya maestro shaba. Tamam, mayda bacha tamom shudagi. Aqib esti. Mardim, mana Хуршид, ин Умар палвони калона. Ин шоҳҷоизаҳо ман мегирам. Майли, аку биромад, мемонем. Ilhom Pahlavon. Мемонем. Alimardon Nosir akamiz ikkita bo'xcha olib kelyapti. Ikkovi ham 500 so'mdan kam emas. Ichida yana 100 so'm, 100 so'm puli ham bor ekan. Halol! 100 so'm, 100 so'm puli ham bor ekan. Halol! Tashqari yana qo'lima 50 so'm ham beryapti. Shu akamiz ham nima niyat qilsa, niyatini yetsin, Allohu akbar. O palvoni O'zbekiston. Биёин, биёин, бачаҳои O'zbekiston. Биё, паҳлавон, биё. Биё, мебарем. Mana Umar паҳлавон омадаги. Агар биро, Умар ба напарник биро, шитр мебарем. Биё. O ag'aylar, Sufi Farruh ukamiz 100 so'm pul bilan kelyapti, shunga ham duo qilib. Xudodan nima niyat bo'lsa, niyatini aytib bersin, Allohu akbar. Ag'aylar, shunda Shavkat polvon bormi, Paxtavon jamoatida? Davraga sizni kutyapti. Shavkat polvon, keling. Mana endi polvon. Ag'aylar, Toshmatov Jumanazar ukamiz bir 500 so'mlik bo'xcha bilan keldi. Shuni ham nima niyat qilsa, Allohu akbar. O'rtoqlar, xulosa, mardim go'shka. Sero palvon Aydihay Xokan. Shodmon palvon. Evet, sağlık tabii ki. Shodmon, e palvon, palvon garene. Sağlık tabii ki. Ay do'sti. Doloyinova. Як qo'lini kalon, як bo'xcha, 100 somoni degan, Xudo qo'lchada, Allohu akbar. Somoni degan, Xudo qo'lchada, Allohu akbar. Ey bacha, ey, ismi, ey, 60 yo'q. Судья мега стоп гуфтум. Баъди ист гуфтан ҳаракат кард. Ey, dev palvon biri. 83 so'li. 88. 89 so'li. So'li bo'ldi. Ey mardim, palvon degan. Palvon kalon. Kalon, kalon biyo. Ey. Tovoq bering, bu tovoq bering. Alisher, sen tovoqi degani bu. Deb mashinda bu, ya shitirda bu. Degan maydachida nez. Olabek palon. Ay Karis. To'lqin palon. Ay Dihay Xokan. Qani kimdan istaysan? Qani Rajabali? Buni biz. Ya qo'lini kalon. Ya O'zbekiston! Aloqim deydi. Ya tabrik etaman. Yesa, muxliso, Sherbacha, shahri Tuz. Salom alaykum. Ag'aylar, Sharaf Mardon nevarasi bilan kelyapti. Shuni katta polvon bo'lsa, nima niyat qilsa, niyatini aytsin. Allohu akbar. Deva. Бачаҳои 89 деҳаи Хокак ҳозираш ба 300 сомон. Касе биёя, то 500 доллар мехизам. Якум тавақа ки гирифтаги? Якум тавақта Дадахон омад. Биё. Ки бардошта буд якум тавақа? Э, вот ту дигари. Автомат. Субаро. Талақи якума ким бардошта? Иҷа биё. Не, ин Садулло дуюм талақ. Якум талақа ким бардошт? Корои ё нашида? Нешаста? Як табақ мошин меги ҳама давида меравад. Мардум гӯш кун мара. Якум талақ пардохти Илҳомиддин палавон дури. Талаб карда Дадахон омадастай. Якум талақ Дадахон палвон бардошт. Илҳом Акбари. Илҳом дуюм талақ. Ҳама омадастай. Maydoni xoli qilin. Maydoni xoli qilin, go'shtlik nashi. Maydoni xoli qilin. Hala! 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 Hoji maydon xoli nashava soliman namonim hoji. Нурулло палвон аз шаҳри Тус. Муборак шавад. Як qarsak shalama Дадахон bersin. Xafa qil, xafa. Дадахон палвон дар darvozа, maydonay. Sherbajon bo'lsa biyo. Дадахон qati yakun taloq avtomobil numari. Biyo ija. Biyo, qaysi bo'lsa biyo. G'azaljon biyo bishi. Дадахон qati bo'shi. Дадахон да биё. G'azalni отдельно deyman, g'azalni emas. Maydona xoli kirin. Ey, xotin shu yigitlar qani shuni tayyorga. Kimlar? Ey. Yakun talaqa Дадахон palvon bardosht. G'azalsho palvon yak qarsak. Hamma aql tamom. Bishi aql. G'azalsho bishi aka. E barcha bishi maydoni ali. Bishi aka. Akajon, mayli mayli. Mardum go'sh qil. Yak avtomobil. 400 so'mlik. Yak G'azalsho. Yak avtomobil, yak tillo, 500 so'mlik. Xudo ko'rsata Artona. Дадахон, Ядor. Ey xalq bir qarsak chalinglar. Xudo. G'azalsho. G'azalsho. G'azalsho yadu. Ey mardum go'shkina, bola ay 83 sola va nozir mintaqaviy Sinatulloh bin Sinatulloh yak avtomobil 500 tomoni digar yak tilla o'tirib xalq yak partnership bilan Xurshid Palon. Ey mardum go'shkir. Xurshid Palon. Ayshari Tursunzoda. Umar Pahlon. Ayshari Hisor. Solimino. Ay bachay 1985 yak shitir. Yak tilla. 200 somoni digar ilohim amin. Yak televizor digar amin. Boshqa. Ya polvon Aynohir Rudaki. Oqdan polvon Aynohir Xo'ka. Ayshot 89 300 somon بود. Vay nesta. Yak chori sarka. Yak tilla digar. 300 somonin 89 Ay to'yxona 200 somoni digar. Amin Xudo qo'shadi. Alloh akbar. Solib chiqishi O'sha dev polvonni orasida O'ktam polvonni ustiga. O'ktam polvonni ustiga 50 so'm pul bor ekan. Ay Mo'minobod. Baloinobod. Laqqa. Ana shishdi. Bilarisini rejavali qani? Yak tilla. Yak bo'xcha. 200 somoni degan. Amin. Alloh akbar. Ey ag'aylar, norni Farhod ukamiz 50 so'm pul bilan kelyapti. Shu ham nima niyati bo'lsa niyati etsin, Allohu akbar. Hoji Akbar deb. Ilhom, negri. Ey ag'aylar, qarshi Vohid ukamiz 50 so'm pul bilan kelyapti. Xudodan nima niyat bo'lsa niyati etsin, Allohu akbar. Hey, mardon go'shga yetir. Ilhomni bishi. Bishi. Bishi, bishi, bishi. Hey, mardon pesha xolikni. Pesha xolikni mana saxovat pesha bacha 83 omad. Ana endi qoch dedik haligi. Tumor keldi, qoch dedi, 83 keldi, endi qoch. Rahmatulloh Aynohir Sharituz. Dehay Yangabod City. Yak qarshi. Ilhomiddin. Nohiyai Rasht. Solimina. Yak chori sarka. Yak bo'xcha. 4000 somon pul. Xudo qo'shadi. Allohu akbar. Nurullo Palvon Qiziloboddan. Mehrobiddin Palvon Aynohir Panj. Bahrom sarkalar bormi? Nurullo bilan Mehrobiddin Palvon Bolayno Solimino. Yak chori sarka. 200 somon pul. Ya velik digar. Xudo ko'rsatdi. Amin. Allohu akbar. Ey Xolmirzayev Farruh ukamiz yana 40 so'm pul bilan kelyapti. Xudodan nima niyati bo'lsa niyatiga yetsin. Allohu akbar. Alisher Polvon O'zbekistondan keldi. Men O'zbekistondan. Ey og'aylar, Hikmat bilan Iskandar polvon, duo qilsa kelinglar davraga. O'zbekiston, Tojikiston. Ya bo'xcha, ya qolin. 100 somoni degan. Amin. Allohu akbar. Ey akalar, Xudo qilib G'ulom akamiz 100 so'm pul bilan kelyapti. Shu o'g'il qizi ko'p bo'lsin, qo'rasi bo'lsin, mol bo'lsin, dunyoda nima niyat qilsa niyatiga yetsin. Allohu akbar. Oybek polvon bilan Shari polvon chegi kimda ey bolalar? Sudyalar. Tegirib tagan sudya. Hey O'zbekistondan Bahrom Polvon. Ay Tojikiston Halil Polvon. Polvon Solimino. Ya velik, ya qolini degan. 200 somoni degan. Amin. Allohu akbar. Rajabali. Rajabali aka, Rajabali. Rajabali kim yaqin? Tojikiston Hikmat. Iskandar polvon sizni kutyapti. Hikmat polvon, bu yer, maydon bu yer. Tojikiston, ay Tojikiston Jahongir. Solimino. Yak sarka. Yak qo'lini kalon. Kamtar vazmin-tara. 100 somoni degan. Ilohi amin. Rashid Polvon. Bog'ga keling. Rajabali bu yoqqa kelsin. Ey mardim, baloyini har du polvon bu 89 sola 100 somoni degan. Ey Yaqub Tavoq, Dadaxon polvon. G'azal polvon. Xolib kelinglar, polvon shu. Qani, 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 qani. Xayrullo polvon qani. Ey mardim go'shka. Yaqin tovoq bironar qarsak. Rajabali bu yoqqa kelsang, Rajabali. Xo'p aka. Mana marhamat, G'azal shu. Dadaxon polvon, mana marhamat. Islom polvon. Yangioboddan. Rashid polvon, polvon keling. Qiziloboddan. Buramaya bir gel. Shampoo. Hikoya ustiga. Rahmat. Xudo qo'llanmasin Allohim. Ey mardum, ҳами ҳама калон гӯштигирон мегирад палвоно, тамом, баъд ҳама деҳа Ёқуб Каримов гӯштиг сар мешавад чун. Дигар ягон кас гӯштиг намегирад. Naim polvon qo'shashilardan shu Kim мегирад? Ana bitta palvona keling, Shohrux. Shohrux. Mana Shohrux, mana bu palvona kel. Bu palvona kel. Cheksa bitta. Hoji polvonlar bilan o'rtadagilar oralashib qoldi. Hoji, chekkarab turing. Bu maydonni bir xoli qiling, hoji. Qo'shashilardan Naim polvon keling, sizni bir kishi kutyapti. Mardum go'shki, dar maydon yaqin taloq go'shtin girib tashlar. Dadaxon qati Qazalsho. Mamnun polvon qani? Mamnun, mamnun. Polvonni yaqin taloq. Ay bacho 89. Bo'pti, so'z saloni degan. Як avtomobil 400 somon bud, a? Bu 200, 500 somon bud. Bu 200 somon degan. Rashid polvon keling, kech bo'lyapti, yana kurash bor bundan keyin ham. Keling. Kafa bir yere, ey mardum, kafa bir yere, bir yere. Qani keling. Ya bu, ya, olmadan yürü, olmadan yürü. Ya bacha. Rashid polvon, omad-ku. Ey kimi? Ey kimi? Allo! Nega bu? Alisher sudyasi qani? Men o'zim. Giring. Rashidjon yurmas sudya xudo. Giring. Alisher bilan. O'rtoqlar davradan. Sudya yetmayapti. Bittasiga sudya. Tosh qotib. Qani sudyalar? Ey bacha, hami kemalara bahana Halol Umarjon, halol! Umar Rasul Valoza. Kim turadi bular? Yo'q, kerak. Mana shu Umar polvon halol. Як qarsak Rasulova. Oyanday Tojikiston. O'rtoqlar, ma'lum qo'yish kerak. Bola Amir Rahmatulloh qati Amir Ilhomiddin ay hisobi shirkati mana Shebin zavodin hozir vujud darad dar deha Xokak bolay Amirova 4000 so'm monda bu. Ami shirkat hozir vujud darad na so'xtasda mana deha Xokak bor. Hami xil shirkatlar bisyor shava, odamlar saxovatpesh ham bisyor meshava. Yo'q qarsak mana shirkat. Ilhomiddin як якдигарро ҳурмат карда. Ҳар дута шербачаҳои Тоҷикистон аст. Илҳомиддин. Э Раҳматуллоҳ бачаи ёшай. Ҳоли мактаб ҳам мехонад. Якдигарро ҳурмат кунед. Alisher Mirzo. Yo'q, yo'q, qo'ymayman, qo'ymayman. Alisher polvon bizda tizza jerga tegdimi, qo'yaveradi. Tojikistonni qonun qoidasi shunday. O'rtoqlar, veteran polvon Islom polvon. Bunga talab chiqqan o'zimizda Otabek polvon. Qizilobod! Qani o'ldingmaydi Otabek do'stligimizni aytaman. Fazliddin polvon. Sharqiz dehay Xokak. Qalandar polvon. Yangioboddan. Ikkovi ustidan bir televizor, 300 tomon, bir mushazor xizmat qilamiz. Amin Alloh. Hoji, ey hoji. Toshxon qaytdi. Toshxon qo'yib boring o'zimiz. Nosozdan Uyg'un polvon. Shu O'zbekistondan kelgan Alisher polvon bilan Jahongir polvon alishdi. Men ko'rmay qoldim. Shu halolmidi? Men Alisherjon xafachilik bo'lmasin. Biz sizlarni hurmat qilamiz. Chiqaman desangiz yana chiqing, yana Hey, Voroshilovdan Avliyo polvon, sizlarni Avliyo polvon. Boshqasiga chiqib qo'yaman. Jahongir polvon. Qani Jahongir polvon? Yana olishasizmi? Nesi bilan olishing beragi? Rajabali bu yoqqa kelsin. Alisher o'tirdi. Jahongir, ey menga xulosat, bu yoqqa kel. Chigit bo'lsam gap. Munor polvon nima bo'ldi? Yarim xalq Shu O'zbekiston ba hurmati ham mehmonton. Bizning nosozdan peshavamiz million polvon bor. Qamish kishi. Olti marta urmasa hisobpas. Yangiobodda Turan polvon. Hisob bo'ladi. Ikkovini ustiga bir xona 100 so'm pul bor. Alloh. Qo'yma, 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 qo'yma. Oğlum bunu qarang, Kim bor bizda xonda? Yo'q, yo'q. Ey, ey shundan esa orqada bo'ladi. Ey, arqa. Orqaga tursin, iltimos. Shu rosa tursinlar, orqada bo'linglar. To'g'ri, yarim tur qoldi. Ey, orqada turing. Nima? Girin. Bana girin. Ne bizimle? Mayli, girin. Salahan polvon olishi. Sabrimli polvon olishi. Ilhomiddin olishi. Hikmatullo olishi. Bundan zo'r olish bo'lmaydi. Biz ham harakat qilyapmiz. Bu bir to'ylarni olish emas. Mana shu Xoka qishlog'ini sher yigitlari tashlaydigan olish. Biz kamchilik bo'lma. Shularga bir duo qo'yishlar yana kelib bundan ziyod olishlar bersin. Amin Alloh. Ol, ol. O kafa sayın, kafa, kafa. Uzoqroq, ey, ey, uzoqroq, uzoqroq, ey. Ha, gelin, gelin, gelin bakalım, gelin. Açışıdı. Молодец. Apay polvon sudyasi kim u? Shu polvonniki. Ey bachcha, bu otabek polvon bana. Bu qarsaga. Islom polvon, niyati sizga kechirmang. Veteran polvon da siz. Ha, Ey, og'aylar, nomini Alloh akani 100 so'm pul bilan kelyapti. bo'lsa, Xudodan nima tilagan bo'lsa, niyatini bersin Alloh haqida. Super tovoq 1000 dollardan boshlanadi. Tepasi aniq emas. Odamlar orada davrada yakın tovoq go'shti kiritasiz. Duyum tovoq, sem tovoq go'shti kiritasiz. آرام شوید، آرام شوید بچه ها، آرام شوید. یا بز گرخته اونجا جنگ نه، یا بز گرخته. همه قبیلن همه دعوا دارن.